Endi yo'q edi. Eshikka kelib urganmi degani, undan eslamaymman qolgan jarayon. Farg'onada dahshatli qotillik yuz berdi. Diqqat, O'zbekistonda dahshatli voqea. Kechasi uyiga kutilmaganda qaytgan erkak o'z yotoqxonasida ayoli va begona erkak bilan ushlab oladi va g'azabda uni pichoqlab so'yib tashlaydi. Bir ayolning xiyonati ikki erkakning umrini barbod qildi. Bolalari yetim qoldi, bir kishi esa vafot etdi. Video davomida ana shu erkak bor haqiqatni o'zi ko'rsatib va aytib bergan. Albatta videolikni ko'rib bo'lgach, mana shu ayol haqida, mana shu erkakning qilgan ishi to'g'ri yoki noto'g'riligini kommentariy bo'limida o'zingizni izohingizni yozib qoldiring. Marhamat, videoni o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Moskva oblasti va Sankt-Peterburgdagi hamyurtlarimizga 10 yillik ish stajiga ega ishonchli dokument xizmatlarini taklif qilamiz. Registratsiya, uni продление qilish, трудовой договор, уведомление, spravkalar, проверка baza xizmatlari mavjud. Muhim eslatma, Amina ilovasi to'liq ishlamaganligi sababli registratsiya qilmaganlar zudlik bilan ushbu xizmatdan foydalaning. Hoziroq ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki WhatsAppdan yozing. Endi yo'q edi. Eshikka kelib urganmi degani, undan eslamaymman qolgan jarayon. Farg'onada dahshatli qotillik yuz berdi. 1996-yilda tug'ilgan shaxs 26 yoshli yigitning qotiliga aylandi. Begona erkakni o'z yashash xonadonida xotini bilan ushlab olgani uni qotillikka undadi. Sud hujjatlarida ma'lum bo'lishicha, Bog'dod tumani Guliston mahallasida joylashgan ko'p qavatli uylarning birida turmush o'rtog'i hamda 2 nafar farzandi bilan ijarada turuvchi sudlanuvchi dahshatli qotillik ro'y bergan kuni tungi soat 3:00 lar atrofida uyiga keladi. Uyning eshigi qulf bo'lganligi sababli derazadan kiradi va xonadon yotog'ida begona erkakni ko'radi va shu yerning o'zida janjal boshlanadi. Janjal davomida jabrlanuvchi erkak qochishga urinadi, ammo qocha olmay xonadonning hammomini ichkarisidan qulflab bekinadi. Biroq sudlanuvchi g'azab ustida eshikni buzib oshxona pichog'i bilan yigitning chap ko'kragiga 3 marotaba, o'ng oyog'iga 1 marotaba urib, uning Yubor ilovasi orqali Rossiyadan turib nafaqat komissiyalarsiz pul yuborishingiz, balki uydagilaringizga ro'zg'orbob bo'lgan sovg'alarimizni yutib olishingiz mumkin. Aksiyamiz doirasida televizor, kir yuvish mashinasi, smartfon, mikroto'lqinli pech, changyutgich va pul yutuqlari sizni kutib qoladi. Ushbu sovg'alarimizdan birini yutib olishni istasangiz, ilovamizni yuklab oling va qolganini o'zingiz sinab ko'ring. Ro'zg'orbob aksiyasida ko'rishguncha. hayotiga nuqta qo'yadi. Mazkur holat jinoyat ishlari bo'yicha Bog'dod tuman sudida ko'rib chiqildi va sudlanuvchiga hukm o'qildi. Sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 97-moddasining 1-qismi hamda 112-moddasining 1-qismida ko'rsatilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybli deb topilsin. Sudlanuvchiga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismi bilan 10 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jinoyat kodeksining 112-moddasi 1-qismi bilan ish haqining 20% miqdorini davlat daromadi hisobiga ushlab qolgan holda 1 yil axloq tuzatishlar jazosi tayinlansin. Jinoyat kodeksining 59-moddasining 3-qismi hamda 61-moddalar tartibida tayinlangan jazolarni qisman qo'shish yo'li bilan o'tash uchun uzil kesil 10 yil 1 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jazo umumiy tartibli koloniyalarda o'tashligi belgilansin. Eng achinarlisi shundaki, oiladagi kattalar o'ylamay qilgan ishi uchun 2 nafar farzand ko'p yillar ota mehrisiz o'sadi.